Voy, nimani tushunmayapman? Man senga ham tushuntiray, yana tushunyapman. Nimasini tushunishim kerak hozir yana man? E, san nimaga tushunmaysan? San to'g'ri tushungin. San bundoq menga tushuntiryapsan, man senga tushuntiryapman. Ikkalamiz bir-birimizni tushunmayapmiz. Shuni men tushuna olmayapman. Ya, man san tushunayotganingni ham tushunib turibman, lekin san bitta narsani tushunmayapsan-da hozir. Kechirasizlar. Man anta qarab bitta narsani tushunmayroq turibman deb bir-biringlarni tushunmayapsizlarmi sizlar hozir? Bu odam umuman tushunmayapti. Siz nima tushunmaysiz? Men bunga tushuntiryapman, bu menga tushuntiryapti, siz nimani tushunmayapsiz? Yo, endi man qarasam tushunmovchilik bo'lyapti-da o'rtanglarda. O'shaning uchun tushunmovchilikdan janjal bo'lmasin, to'g'ri tushuninglar bir-biringlarni. Bir-birimizga tushuntirib turganimizda siz bu yerda tushunishingiz shart emas, shuni to'g'ri tushunaysiz. Yo'q, sizlar ham to'g'ri tushuninglar. Endi man tushuntirgani kelganim yo'q, man tushunmaganim uchun keldim. Hop, tushunmagan bo'lsangiz, men bunga tushuntirdim. Endi sizga ham tushuntirishim kerak, men yana kimga tushuntirishim kerak? Sizga tushuntiribdi-yu. Yo'q, siz men bunga tushuntirganini men tushunib turibman. Siz anta tushunmasdan kelganingizni ham tushunyapman. Lekin sizlar ikkalovlar bitta narsani tushunmayapsizlar. Yo, hozir men-ku tushundim, siz nima tushunmayapsiz? Men nimaga tushunmayman? Men tushuntiribman, sizlar tushunayotganinglar ham tushuntiribman. Men bunga kecha tushuntirganimni tushunmayapti. Yo, siz nimani tushundingiz hozir? Yo, men hammasini hozir tushungandek bo'lyapman, lekin tushunmaganim uchun tushuninglar, tushuntiryapman-da sizlarni. Yo, siz nimani tushundingiz? Bular nimani tushundilar? Bilmayman, to'g'ri tushuntirmoqchilar bizga. Sen tushunmayapsan shuni. Ya, to'g'ri tushuntirish bilan nima aloqasi bor to'g'ri tushuntirish? Bo'pti, telefonda tushuntirarsan menga. Bo'pti, to'g'ri tushungin faqat. Da noto'g'ri tushunib anaqa qilib yurmang. Bu telefonda tushuntirib anaqa qilarsan. Bir-birini tushunmaganiga tushuntiraman deb kelsam, bular ham tushunmadi. Oy.